o'zbekiston va tojikiston hududida qadimdan keng tarqalgan bu badiiy buyum ip gazlama shoyi baxmal kabi sidirg'a matolarga kashta gullari bilan bezatiladi u qo'l mehnati namunasi bo'lgani uchun doim yuqsak qadrlanadi surxondaryoda uning turli bejirim namunalarini uchratish mumkin bugunga kelib vohalik mohir hunarmandlar ulkan so'zanalarni yaratib xalqaro ko'rgazmalarda ham namoyish etishyapti jumladan joriy yilda o'tkaziladigan boysun bahori ochiq folklor festivalida ham eng katta なってきてリアったよ。 uzunligi 31 bir metr eni metr metru 20 santimetr bo'lgan so'zanani tayyorlash ham o'ziga yarasha mashaqqatli jarayon hisoblanadi mazkur jarayonlarga Nilfar Jurayeva boshchiligidagi yuz nafardan ortiq hunarmand ayollarimiz katta shijoat g'ayrat bilan ish jarayonlarini boshlab yuborishgan biz ayni damda ushbu so'zana tayyorlanayotgan markazdamiz va hozirda bichilgan matolarga mana bunday shakldagi gullarning rasmlari chizilmoqda suzana uchun hozir 130 metr mato ishlatilyapti mana hozir jarayonlarni ko'rib turibsiz kashta chizilgan qismlari tikilish va chizilmagan qismlarni chizish jarayonlari ketyapti hamma jarayonlar qo'l mehnati chizishdan tikishdan tortib uni qavish jarayonlarigacha hamma jarayonlar qo'l ishida bo'ladi o'shaning uchun bunga juda katta vaqt kerak bo'ladi hunarmandning ta'kidlashicha mazkur so'zanani tikishda vohaga xos bo'lgan qadimgi kashtachilikning to'ldirma yo'nalishidan foydalaniladi bu so'zanaga xizmati singayotgan har bir hunarmand kashtado'stning yuragida bir shijoat qiziqish katta chunki bu so'zanaga biz sayyohlarni e'tiborini qaratmoqchimiz o'ylaymizki bu so'zana har galgidan betakror va o'ziga xos bo'ladi yana bir yangilik boysunda hunarmandlar tomonidan boysun, boysun bahori xalqaro festivali uchun so'zanadan tashqari 28 metrli eng katta tabiiy gilam ham to'qilyapti ishonamizki qo'lgul hunarmandlarning mashaqqatli mehnatlari evaziga tayyor bo'layotgan bejirim san'at namunalari vohaga tashrif buyuruvchi sayyohlarni o'ziga maftun etmay qolmaydi